Allohning fazli marhamati bilan bugun sizlar bilan boshlamoqchi bo'lgan yangi darsliklarimizning mavzusi shariatda man qilingan nikohlar. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah robbil alamin. Sallallohu sallam ala rasulihil amin. Ala alihi va ashabi ajma'in. Allohumma aslih lana niyyatina va zurriyyatana ahsin khitamana ya arhamar rohimin. Amma ba'd. Shariatda man qilingan nikohlar haqidagi mavzumizni davom ettiramiz. Biz oldingi darslarda aytib o'tdik, nikoh harom qilingan ayollar ikkiga bo'linadi. Birinchi qismi nikohi abadiy harom bo'lgan ayollar dedik. Ikkinchi qismi vaqtinchalik harom bo'lgan ayollar dedik. Nikohi abadiy harom bo'lgan ayollar kimlar ekan? Mahramlar dedik. Demak, mahramlar nikoh haqida o'tgan darslarda aytib o'tdik. Va yana kimlar kiradi? Biz oldingi darslarda aytib o'tdik, bir kishini zinodan bo'lgan qizi yoki zinodan bo'lgan singlisi yoki zinodan bo'lgan ammasi yoki xolalari ham uylanishlik harom dedik. Agarki mahram bo'lmasa ham. Demak, kishiga abadiy nikohi harom bo'lgan ayollar o'zining mahramlari va yuqorida aytganimizdek mahram bo'lmasa ham zinodan bo'lgan qizi yoki zinodan bo'lgan singillari va hokazo ular ham abadiy nikoh harom bo'lgan ayollar jumlasidan. Xo'p. Nikoh harom bo'lgan ayollarning ikkinchi qismi vaqtinchalik nikoh harom bo'lgan ayollar dedik. Ya'ni muayyan sababga ko'ra nikoh harom qilingan, shu sabab ketishi bilan bu ayollarga uylanish joiz bo'ladi. Bularni birma-bir zikr qilib o'tamiz inshaalloh. Birinchisi, kishi bir vaqtning o'zida 4 ta ayoldan ortig'iga uylanishi joiz emas deymiz. Demak, 4 ta ayoli bo'lgan kishi uchun qolgan ayollarga uylanishlik harom bo'ladi. To shu o'zini qo'l ostidagi ayollardan biri vafot etib yoki talog'ini bermaguncha deymiz. Qachon o'zini ostidagi 4 ta ayoldan biri masalan vafot etsa yoki talog'ini bersa, ana undan keyin boshqasiga uylanishi mumkin deymiz. Bunga dalil 4 ta ayoldan ortig'iga uylanish joiz emas ekanligiga dalil Alloh subhanahu taolo Niso surasida aytadiki: "Fankihu ma toba lakum minan nisa masna va thulatha va ruba'." O'zingizga yoqqan ayollardan 2ta, 3ta, 4tagacha uylaningiz dedi Alloh subhanahu taolo. Bunga hadisdan dalil G'aylan al-Thaqafi radiyallohu anhu islomga kelgan paytda nikohida 10 ta ayol bo'lgan. Va o'z bilan birga ular ham islomga keldi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam 10 ta ayoldan faqat 4tasini ixtiyor qilishni buyurdi. 4tasini ixtiyor qilganda qolganini javobini berdilar. Ibn Qudama rahimahulloh o'zining Mughni kitobida aytadiki, ajma ahlul ilmi ala hada. Ulamolarning hammasi ijmo qilgan, kishi 4tadan ortiqqa uylanish joiz emas ekanligiga. فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لغيلان بن سلمة حين أسلم وتحته 10 نسوة أمسك 4 وفارق سائرهن نبي صلى الله عليه وسلم غيلان بن سلمة رضي الله عنه إسلامي كيان بيتلاردا نكاحدا 10 أيال باريد أمسك 4 4تسن أبقاغن وفارق سائرهن قاغانن جوابını bergin deb etkenlar deyapti. وقال نوفل بن معاوية أسلمت وتحتي 5 نسوة Nawfal ibn Muawiya radiyallahu anhu aytgan ekanlarki, men islomga kelgan paytimda nikohimda 5ta ayol bor edi. Faqala li an-nabi sallallohu alayhi vasallam, nabi sallallohu alayhi vasallam menga qaratib aytdilarki, "Fariq wahidatan minhunna", bittasini javobini ber deb aytdilar. Deganlar. Rawahu ash-Shafi'i fi musnadihi, bu 2ta hadisni Imom Shofiy o'zining musnadlarida rivoyat qilgan deyapdi Ibn Qudama rahimahulloh. Mana shu hadislardan ko'rinib turibdiki, modomiki oldindan 4tadan ortiq ayoli bor bo'lgan kishiga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam islomga kelgandan keyin ruxsat bermadimi 4tadan ortiq ayol bilan yashashga, demak boshdan bosh 4tadan ortiq ayolga uylanish batoriqa avlo nima joiz emas deyiladi. Ammo Nabiy sallallohu alayhi vasallamning 4tadan ortiq ayolga uylangan bo'lishlari bu Nabiy sallallohu alayhi vasallamning o'ziga xos bo'lgan hukmlardan. Xo'p, 4ta ayoli nikohida 4ta ayoli bo'lgan kishi 5-inchisiga uylanish harom dedik. Mabodo 4ta ayoli bo'lgan kishi bir ayolini talog'ini bersa, iddasidan chiqmay turib 4-inchisiga uylansa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Ulamolar aytishadiki, yo'q dedi. Qachon halol bo'ladi? Talog'ini berib, talog'i berilgan ayol iddasini saqlagandan keyingina
başkasıyla uylansa buladı deyişedi. Çünkü talak iki hıl buladı. Ya raca-i talak ya bain talak. Raca-i talak bir ya ki iki talakına raca-i talak deyiladi. Birinci mertte talak verirken olsa ya ki ikinci mertte talak verirken olsa iddianın içinde kayıtvarışlık hakkı var bugün talakka raca-i talak deyiladi. Raca-i talak olsa raca-i talak koyulgen ayol iddianın içinde hep ayol hesaplanadı. Çünkü göre törtte ayol bugün kişi bir ayolga talakını verse şunu iddiası tügemeyi durup, raca-i talak buladı diyen olsa, iddiasını tügemeyi durup, yine başka bir ayolga üylen olsa, göğe ki beşinci ayolga üylen kendini buladı. Ama üç talak koyuyken olsa, bain talak. Bunda indi hılaf var. Hanefi mezhep ulamaları, Hanbeli mezhep ulamaları, bain talak bu seyem, ta iddiasından çıkma günce, başkasıyla üylenmeyi dursun dedi. Bari bir nikah alakaları tuğluk halı üzülmedi dedi. Şu iddiadan çıkıp gitkenden ki üylenedi dedi. Şafii mezhep ulamaları, Maliki mezhep ulamaları ise bain talak bu gelene ki buldu bu begona ayol, ayolu değil miydi? Şimdi törtüncüsüge uylansa bu orada iddiasından çıkmasa hem dedi. Lekin durusurağı yukarıda etkenimizdik. Hanefi mezhep ulamaları, Hanbeli mezhep ulamaların sözü kuşlayarak hah talak, raci talak olsun, hah bain talak olsun, iddiasından çıkma günce başka ayolga uylansa caizmez. Çünkü mabada iddiası tügemeyi türüp uylansa 5. ayolga uylengendiği bu kaladı. Xo'p, 4 ayol bo'la turib 5-chi yo 6-chi ayolga uylansa, xo'p, bu nikohning hukmi nima endi? Ulamolar aytishadiki, nikohning hukmi botil. 5-chi ayol yoki 6-chi ayolga uylanishlik botil nikoh. Shunga ko'ra, agar joiz emasligini bilib turib uylangan bo'lsa, 5tadan 4tadan ortig'iga bu nikoh botil va oralaridagi bo'layotgan aloqa zino aloqasi bo'ladi va mabodo farzand ko'rsa, farzandlari valad zino hisoblanadi. Lekin mabodo bilmay shu ishni qilib qo'ysa-chi, masalan 4tadan ortiqga uylanishni bilmasdan uylanib qo'ygan bo'lsa, keyin hukmni eshitgan bo'lsa, unda o'sha 5-chisi bilan ajrashish kerak bo'ladi. Mabodo shu to' hukmni bilguncha orada farzandlar bo'lgan bo'lsa, uni farzandlari endi nisbat berilaveradi, valad zino deyilmaydi, otaga nisbat berilaveradi deyishgan. شيخ الإسلام رحمه الله مجموع الفتاوى كتاب دايتدكي فإن المسلمين متفقون على أن كل نكاح اعتقد الزوج أنه نكاح سائغ إذا وطئ فيه فإنه يلحقه فيه ولده ويتوارثان باتفاق المسلمين ديت مسلمان لار اتفاق قلش كان حرقان دي نكاح تا أقال إركشي بو نكاحنا جائز ديجان اتخطا يعني يؤذن أيالهم ديجان اتخطا يقن لي خيان بوسا وشو نكاحتان farzand tug'ilsa bu farzand otaga nisbat beriladi va bir-biridan meros oladi va in kana zalika nikohu batilan fi nafsi al-amr agarki bu nikoh batil bo'lsa ham deyapti. Demak, modomiki 5-chiga uylangan kishi bilmasdan qildimi shu ishni va shu narsa joiz ekan degan e'tiqod bilan o'zimni ayolim degan e'tiqod bilan bu ayolga yaqinlik qilgan bo'lsa va orada farzand bo'lgan bo'lsa keyinchalik hukmini bilgan bo'lsa ayol bilan ajrashish kerak. Bunda shak shubha yo'q, chunki bu botil nikoh, lekin oradagi farzand nisbat berilaveradi. Shayx al-Islom rahimahulloh yuqoridagi so'zining davomida aytadiki, fa inna thubuta an-nasabi la yaftaqiru ila sihhati an-nikoh fi nafsi al-amr. Nasabni sobit bo'lishi nikohning sahih bo'lishligiga bog'liq emas. Gohida nikoh botil bo'la turib ham nasab sobit bo'lishi mumkin. Agar boyagi buni botilligini bilmagan kishi bo'lsa. Xo'p, shariatimizda man qilingan nikohlardan yana biri kishi bir vaqt o'zida ayolini singlisi, opa-singillari, ayolining opa-singillari yoki ayoli va xolasini, ayoli va ammasini orasini jamlash joiz emas. Ya'ni bir kishi ikkinchi xotinga uylanmoqchi bo'lsa, o'sha ikkinchi xotini avvalgi xotinining opa-singlisi, opa-singillardan biri bo'lishligi harom yoki xolasi yoki ammasi bo'lishligi harom. Demak, nikohidagi ayolning opa-singillari kishiga harom nikohi. Ammasining nikohi harom, xolasining nikohi harom. Qachongacha? To shu ayol o'zining nikohida bo'lar ekan deymiz. Ammo bu ayol vafot etsa yoki bu ayolning javobini bersa, ana undan keyin avvalgi ayolini, singli opa-singillari yoki bo'lmasa xolasi yoki ammasiga uylansa bo'ladi deymiz. Vaqtinchalik nikoh harom qilingan ayollar degan sababi shu. Demak, bir kishining ayolini opa-singillari, xolasi, ammasi o'sha kishiga harom bo'ladi nikohi. Qachongacha? Modom kishi ayol nikohida ekan deymiz. Bunga dalil nima? Alloh subhanahu taolo Nisa surasining 23-oyatida harom qilingan ayollarni sanab, hurrimat alaykum ummahatukum, sizlarga onalaringiz harom qilindi, deb turib oyatni oxirida va antajma'u baynal ukhtayn, opa-singillarning orasini jamlashligingiz ham harom deyildi.
opa singillarni orasini jamlashlik ham harom deyildi. Muttafaqun alayhi bo'lgan hadisda, Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadi: "Qala Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam: La yujma'u bayna al-mar'ati wa ammatiha wa la bayna al-mar'ati wa khalatiha." Ayol bilan ammasi jamlanmaydi, hamda ayol bilan xolasini orasi jamlanmaydi deganlar. Iroqiy rahmahulloh Tarh at-Tasrib kitobida va huwa mujma'un ala tahrimihi. Ya'ni nikohning bu turi ulamolar ijmo qilishgan harom ekanligiga dedi. Qurtubi rahimahulloh aytadiki va ajma'at al-ummatu ala man'i jam'ihima fi 'aqdin wahidin min an-nikah li hadhihi al-aya. Ulamolar ijmo qilishgan bu masalaga deyapti. Shunga ko'ra kishi bir vaqt o'zida opa singillarni nikohida jamlash joiz emas. Xoh bu opa singillar tug'ishgan opa singillar bo'lsin, xoh ota bir ona boshqa bo'lsin, xoh ona bir ota boshqa bo'lsin, xoh nasabdan bo'lgan opa singillari bo'lsin, xoh emikdosh opa singillari bo'lsin, farqi yo'q. Ya'ni ikkita begona qiz bitta ayoldan emgan bo'lsa yoshligida, shu ikkala qizni jamlashi joiz emas. Biron bir kishi kelib turib, shu ikkala qizni nikohiga bir vaqtda jamlashi joiz emas, chunki bu ikkita qiz emikdosh opa singil hisoblanadi. Xuddi shunday, bir ayol bilan sut ammasi yoki bir ayol bilan sut xolasini ham jamlab bo'lmaydi deymiz. Xuddi nasabdan bo'lgan ammasi, nasabdan bo'lgan xolasini jamlab bo'lmagandek, sut xolasi yoki sut ammasini ham nima qilib bo'lmaydi, jamlab bo'lmaydi deymiz. Xo'p, bu nikohning turiga taalluqli 3-4 ta masalaga to'xtab o'tamiz. Birinchi masala, bir vaqt o'zida opa singillarni nikohda jamlab bo'lmaydi dedik. Lekin bir kishi ayolini talog'ini bersa-yu, hali shu ayoli ayolining iddasi tugamay turib, ayolining opa singillarga uylansa bo'ladimi? Yo'q, yuqorida aytganimizdek. Qachon halol bo'ladi? Xotinining opa singillari xotinini talog'ini berib, iddasidan chiqsagina halol bo'ladi deymiz. Lekin xotinining talog'ini berib yuborsa, hali iddasidan chiqmay turib, opa singillardan birortasiga yoki xolasiga yoki ammasiga uylanaman desa, bu harom deymiz. To iddadan chiqmaguncha. Xoh taloq bergan talog'i rojiy taloq bo'lsin, xoh boin taloq bo'lsin deymiz. Shunga ko'ra ulamolar nima qilishadi? Shu yerda topishmoq qilib aytishadi. Erkak kishi qachon idda saqlaydi deb topishmoq aytishadi. Erkak kishi qachon idda saqlaydi deb topishmoq berishadi. Buni javobi erkak kishi o'zi aslida idda saqlamaydi. Iddani ayol kishi saqlaydi. Lekin ayoliga taloq berib, o'sha ayolining opa singillaridan biriga uylanmoqchi bo'lsa yoki shu ayolining ammasi yoki xolasiga uylanmoqchi bo'lsa, unda o'sha paytda erkak kishi idda saqlaydi, ya'ni ayolini iddadan chiqishini kutadi deyishadi. Ayolining iddadan chiqishini kutadi. Qachon iddadan chiqsa, undan keyin uylanadi deyishadi. Yoki bo'lmasa, 4 ta ayoli bo'lgan kishi ayollardan biriga taloqini bersa va boshqa bir ayolga uylanmoqchi bo'lsa, to o'sha taloq berilgan ayolning iddasi chiqmaguncha endi kutadi. Kutadi. Qachon iddadan chiqsa, keyin uylanadi dedik. Shu e'tibor bilan ulamolar topishmoq qilib turib, erkak kishi qachon idda saqlaydi deb qo'yishadi. Mana shu o'rinda idda saqlaydi. Illo bir o'rinda. Shart emas. Agar 4 ta ayoli bo'lgan kishi bir ayol vafot etsa. Bo'ldi, bu yerda idda yo'q. Ortidanla nima qilsa bo'ladi? Boshqa birga uylansa bo'laveradi. Yoki ayoli vafot etgan kishi o'sha ayolning opa singillariga yoki ammasi yoki xolasiga shu vaqtda o'zida uylansa bo'laveradi. Xo'p, ikkinchi masala. Bir kishi o'zining ayolini opa singillari bilan zino qilib qo'ysa, na'uzubillah. O'zini ayolidan to o'sha zino qilingan ayolni iddasi tugaguncha chetlanish kerakmi yoki yo'qmi? Bir kishi bir ayol bilan yashab kelyapti, shu ayolining opasi yoki singlisi bilan zino qilib qo'ydi deylik. Endi zino qilingan ayol idda saqlaydi. Idda saqlash kerak. Bu zinodan masalan homilador bo'ldimi yo'qmi, shu narsa aniq bo'lishi uchun idda saqlash kerak xullas. Shu iddani muddatida o'zini xotini bilan to'shakda bo'lishligi halolmi, halol emasmi? Ba'zi ulamolar chetlanish kerak deydi. O'sha o'zining xotinini opasi yoki singlisi iddadan chiqquncha o'zini xotiniga yaqinlik qilmay tursin, to'g'ri bir vaqt o'zida ikkita ayolga yaqinlik qilmasligi uchun deyishadi. Lekin durustrog'i bu masalada, sahihrog'i, harom hech qachon halolni harom qilmaydi dedik. To'g'ri, bu harom aloqa deymiz, tavba qilish kerak deymiz, lekin er endi iddadan chiqquncha o'zini xotiniga yaqinlik qilmasin deyilmaydi, balki halol bo'lib qolaveradi. Harom bo'lgan zino halol bo'lgan nikohni harom qilib qo'ymaydi deymiz. Xo'p, 3-masala. Opa singillarni bir vaqt o'zida
nikohda jamlashlik joizmaslikning illati nima? Nima uchun bir ayol va uni opa-singlisiga uylanishdan qaytarildi? Nima uchun bir ayol va uni ammasi yoki bir ayol va uni xolasiga uylanishdan qaytarildi? Buning hikmati nima? Ulamolar aytishadiki, buning hikmati shu kundoshlarning orasida bo'ladigan adovat sababli qarindosh urug'lik aloqasi uzilishiga sabab bo'ladi deyishadi. Odatda kundoshlarning orasida adovat bo'ladi. Kundoshlarning orasida adovat bo'ladi. Endi bir ayol bilan opa-singlisini uylangan bo'lsa, bu opa-singillarning orasi uzilishiga yoki o'sha ayol bilan ammasi yoki ayol bilan xolasining orasi uzilishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun joiz emas deyishadi. Hatto bu ba'zi hadislarda ham kelgan. Ibn Hibban rahimahulloh o'zining sahihlarida rivoyat qiladi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytgan ekanlarki, naha Rasululloh sallallohu alayhi va sallam an yuzawwaja al-mar'atu 'ala al-ammati wal-khala. Bir ayolning ustiga ammasi yoki xolasiga uylanishlikda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qaytardi deb turib, qol aytdilarki, inna kunna idha fa'altunna zalik qata'tunna arhamakunna. Agar sizlar bu ishni qiladigan bo'lsanglar, qarindosh urug' rishtalarini uzgan bo'lasizlar, deyilyapti. Shu sababdan qaytarilgan. Lekin ulamolar aytishadiki, bu hukm mana shu 3 ta ayolning o'ziga xos. Ya'ni kishi o'zining xotinini, opa-singillari yoki ammasi yoki xolasiga uylanish joiz emas deymiz. Lekin bir vaqtning o'zida ya'ni 2 ta xolani qizini jamlasa joizmi yo'qmi? Yoki 2 ta ammani qizini, ya'ni qiz bilan ammasi, qiz bilan xolasi joiz emas dedik. Lekin 2 ta xolani qizi yoki 2 ta ammani qizini jamlasa bo'ladimi desa ulamolar bo'laveradi deyishgan. Shunda opa singillarni, qizlarini bir vaqtda jamlasa bo'laveradi deyishadi. Yoki aka ukalarni, qizlarini bir vaqtda jamlasa bo'laveradi deyishadi. Iroqiy rahmahulloh Turhut Tasrib kitobida aytadiki, va xaraja bihada ad-dabit bint al-am va bint al-khala va nahvuhuma fayajuz al-jam'u baynahunna bil-ijma' dedi. Ha, ikkita xolani qizi yoki ikkita ammani qiziga uylansa bo'laveradi degan. Endi ba'zi ulamolar buni ham makruh deb bilishgan ekan, chunki baribir qarindoshlik bor ularning orasida. Shu ikkita ayolning orasida qarindoshlik bor bo'lganligi uchun uylanmagan yaxshi degan olimlar ham bo'lgan ekan. Lekin joizlik jihatdan joiz. Xo'p. Endi oxirgi masala. Bir vaqtning o'zida opa-singillarga uylangan kishining hukmi nima? Mabodo bir kishi o'zining ayolini opasi yoki singlisiga yoki ammasi yoki xolasiga uylanib qo'ysa, buning hukmi nima? Ulamolar aytishadiki, agar bir vaqtda nikoh qilingan bo'lsa, ikkalasini nikohi botil bo'ladi deyishadi. Ikkita opa-singilni bir vaqtda o'ziga uylangan bo'lsa, ikkalasini ham nikohi botil. Chunki biriniki sahih, biriniki botil deya olmaymiz. Ikkalasiniki ham botil bo'ladi deyishadi. Agar biriga uylanib turib, keyin opasini yoki singlisiga uylangan bo'lsa, keyingisiniki botil bo'ladi deyishadi. Keyingisiniki botil bo'ladi deyishgan. Kasani rahmahulloh Badai'u Sana'i kitobida aytadi. Walau tazawwaja al-ukhtayn ma'an fasada nikahuhuma. Agar ikkita opa-singilga bir vaqtda uylansa, ikkalasining nikohi fosit bo'ladi. لأن نكاحهما حصل جمعا بينهما في النكاح وليس إحداهما بفساد النكاح بأولى من الأخرى يعني إكلاستان برنا مناصب باطل مناصب صحيح ديوم يمس إكلاست بر وقت بوغان بوسا بر وقت قندي بولاد قندي بر وقت بولاد ديسا مثلا ديلك بر أتا يجيتك خراب تروب إكتا قزمنا سنجا نكاح لا بيردم ديسا بلا قبول قلدم ديسا إكلا قزمنا نكاح لا بيردم ديسا شون دا بلا قبول قلدم ديسا إن دا بر عالدم بر كين بوما يبت Bu yerda bir vaqt o'zida bo'lyapti. Bu endi ikkalasi ham botil bo'ladi. Kasani rahmahulloh so'zining davomida aytadiki, fa yufarraq baynahu va baynahuma. Bo'ldi, ikkalasining ham nikohi botil bo'ladi, ajratilish kerak oralari. Summa in kana qabla ad-duhul fala mahra lahumo va la iddata alayhima. Agar bu hammasi duhuldan oldin bo'layotgan bo'lsa, hali yaqinlik qilmasdan turib nikohdan keyin shu hukmni bilib orasi ajratilgan bo'lsa, unda ayollarga mahr berilmaydi, idda ham saqlamaydi deyapti. لأن النكاح الفاسد لا حكم له قبل الدخول چونكي فاسد بوغان نكاح دخولدان алдан هیچ قنداي حكم ثابت بوميدي و ان كان قد دخل بهما اگر يخلني خبويان بوساچي فلكل واحده منهما المهر وعليهما العده هر بيتسگ مهر بيرش كيري و هر بيتس عده ساقليدي خوب كين سوزن داوامدا ايتادي و ان تزوج احداهما بعد الاخرى اگر كي كشي بيرگه اويلانيب كين باشقاسگه اويلانغان بوسا جاز نكاح الأولى أول قسم نكاح صاحب بقول ورد وفسد النكاح الثانية إكين سنين نكاح فاسد بولاد ديبت
يفرق بينه وبين الثانية إكين سبلان بنا أرس أجلات الإشكالي فإن كان لم يدخل بها فلا مهر ولا عدة أجار دخول بما ينبسا يعقل يقل ما ينبسا محرم يوك إدى يمسخ لميدة أيال وإن كان دخل بها فلها المهر وعليها العدة ديت أجار يعقل يخيان ناكي يشكم بلين ينبسا بو بعربر إكين سبلان بنا أرس أجلات الإشكالي ومحر بير لدي يعقل يقل ينبسا إدى يمسخ ليدة ديت لكن هيتبتكي ولا يجوز له أن يطع الأولى ما لم تنقض عدة الثانية إكنس إدى استقام جنشا أول جسياق لكم يترى هذا يبت باقي يقار دعيات ليهم مثلا شان ليه لكن درس راغد ذلك حرام حلال نحرام خبوي ميدة ما بعض أيال جاي أخن لقصبوا له هذا دي شو أصنع ده إنده كافر كشي إسلام جا كسايو كافر لك بيت ده أباس إنجل جا يلنجن بسا شو إسلام كي جن بيت ده Apa singillar qo'l ostida bo'lgan bo'lsa, nima qiladi? Ulamolar aytishadiki, unda avval qaysi biriga uylangansan, o'shani olib qo'y, keyingisi botil deyilmaydi kofir kishi uchun. Islomga kelsa xohlaganingni tanla deyiladi. Xohlasang, keyingisini tanlashing mumkin deyishadi. Ibn Qudama rahimahulloh Umdatul Fiqhda aytadiki, "Walau aslama kafirun va tahtahu ukhtan." Agar bir kishi, bir kofir kishi islomga kelsa, nikoh ostida ikkita opa singil bor bo'lsa, ixtaro minhuma wahidatan. Bittasini tanlaydi. وإن أسلم وتحته أكثر من 40 نسوة إسلامي كيجان كشي كافر كشين أصدى تتدى أرتق أيال بوسى أمسك منهن 4 وفارق سائرهن سواء كان أمسك منهن أول من عقد عليها أو آخرهن ديت تتدى أرتق أيال بوغان كشي إسلامي كيسى تتسنى نكاحة أبقالاتك خوغان جوابن بيروارسن ديبت هاخ بو تتس أول نكاح خوغان تتى أيال بوسن يوح كيين لار بوسن فارقيو ديبت دمك كافر كشي إسلامي كيسى اختيار وزده أبقالاتك اختیار از دو قلاده. اما مسلمان کسی بوده، یکارده ایت کنم از دیک، اکتا آپاسینگلی یویلنگن بوده، بر وقت یویلنگن بوده، اکلا سباتل دیدیک، بریگ یویلنب کین آپاسیاسینگلی یویلنگن بوده، اکین سنی که باطل بولاده، اکین سپلا اجرش کری بولاده. اختیار از دماس، اکین سپلا اجرش کری بولاده. لیکن کافر کسی اسلامی کسه، اکلا استان برند خواهلا گنا تن لیده. شنگه کره، از این خاطرنده آپاسینگلری بلمستان یویلنگن بوده. حال خاطر نبلا اجرش میترب البته خاطر نبلا اجرش میترب خاطر نین آپاسه یا کسی نسیج بلمستن ویلنجن بوسه شون حرام لگن بلیم پیت اجرش کری بولاده و شپید که چه آرده بگن فرزندلر ازن فرزنده نسبت پیرلوراد ازیج جاهل بگن لیکن چن لیکن بلب ترب حرام لگن بلب ترب ویلنجن بوسه اون دبو اشه ازن آدم فرقی وق عقد باطل بولاده و بالر ازیج نسبت پیرلمیده دیشده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك Allohning ilmi va qudrati va sultoni hamma makonda. O'zi esa arshning ustida, xuddi kitobida Alloh subhanahu va taolo o'zi sifatlagandek, Alloh subhanahu va taolo arshning ustida deb arshning ustidaligini isbot qilyapti.